Nexa 1 mashinasi. Nexa 1 da arzonchisidan so'raganlar uchun mana Nexa 1 mashinamiz keldi. Mashina o'rtacha holatda. Arzonroq Nexa so'raganlar uchun mana bitta video qilyapmiz, kelyapti mana. Komfort. Yillari 2003-yil mashinani. Mashinada ozgina ishlar bor, endi o'zlaring uchun qildira olasizlar. Mashina motori Dons. Mashinani ballonlari hammasi o'rta holatda. Mashinani arzonchisidan so'raganlar uchun, qilaman deganlar uchun mana tayyor Nexa 1, ichlari endi sal xafa bo'lib yotibdi. O'zlaring uchun qildirib olasizlar yana. Qancha kilometr yurdi aka bu? Men bilmayman. Kilometrajni bilmayotgan tekshirtirib olasizlar, kraskalarni ham tekshirtirib ko'rsatib olasizlar. Gaz balloni bor, ha, 100 talik. Ходовой lar qanday? Ходовой qilganman. Ходовой qilingan, motorichi? Motor ham qilganman. Motor qilingan, moy yemaydi aka? Yo'q, yo'q. Motorlari moy yemaydi ekan mana. Nexa 1 mashinasi. Yili 2003-yil, kilometrajlarni ham bir ko'rsatib olasizlar. Mashina ozgina ishlari bor, o'zlaring uchun baribir bir qildirib olasizlar. Nexa 1 mashinasi. Aka, narxini qancha deyapsiz? 1,5 ming dollar deyaptilar. Yana telefon qilsalar, ham aloqaga chiqsalar, ham kelishtirib qilib beradilar. Telefon nomeringizni ayting aka. 33lik. 33lik 009 009 33 33 33 47. 33 47 ga aloqaga chiqsalaring, aka bilan yana narxini kelishib, bafurja gaplashib olasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.